Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Buning razmeri 260 ga 150. Borti 50 santimetr bo'ldi. Reshotkasi 60 santimetr bo'ldi. Poldan 110. Poli yog'och bo'ldi. 14 ga 4lik qalin yog'ochlar. Mana ramalari швеллер bo'ldi. Mana bu yerga chiqadigan nimalar ham qo'yib berdik. Yangi sut pissalar bilan qo'yib berdik. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda baquvvat qilib, усиленный qilib berdik mana. 2 tonna yukni ko'taradi bemalol. Ko'rishlaringiz mumkin. Katta boltdan qo'yganmiz, 30 ключ bo'ladigan. Tagi 76 lik буровой truba mana. Juda baquvvat qilib, усиленный qilib yasalgan. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu orqa qismi. Mana. Orqa qismi. Mana. Усиленный qilib yasaganmiz. 2 tonna yukkacha ko'taraveradi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Juda baquvvat qilib yasalgan mana. Ramalari швеллер. 14 ga 4lik qalin yog'ochlar mana. 14 ga 4lik qalin yog'ochdan qo'yganmiz. Reshotkasi mana bu ochiladi. Bunday. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, adresimiz Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqaliko'l mahallasida. Zakaz qilaverasiz, xudo xolasa. Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqaliko'l mahallasida. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bu yerda ham bor pritsepimiz 260 ga 150. Bemalol kelaverasiz. Xohlagan razmerda qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.